Diqqat! Dollar yig'ib qo'ygan hamma fuqarolar ogoh bo'lsin. Hozirgina dollar va rubl kursi haqida tezkor xabar e'lon qilindi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 3-iyun kuni amalda bo'ladigan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 0.05 so'mga ko'tarilib 162.65 so'mni tashkil etdi. Yevro kursi 175.82 so'mga ko'tarilib 14.662 so'm bo'ldi. AQSh dollarining kursi 44.18 so'mga ko'tarilib 12.834 so'mni tashkil qildi, deyiladi xabarda. Azizlar, videorolik keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang.